Rossiyaga borib enamni ko'rib kelgan haqida qo'shiq. Olis olis yurtlarda boy bo'laman deb, boy bo'lsam osmonda oy bo'laman deb, bir yolg'onchi odamga qaydan ishondim, xato qildik, xato qildim. Ishxonamda yaxshigina ishlab yuruvdim. Ozmi ko'pmi shashlik baliq tishlab turuvdim. Goh gohida ko'kragimga mushlab yuruvdim. Xato qildik, Xato qildimmi? Ey do'stlar, ekarusda o'n 4 kun yurdik. Bir o'tirdik, bir suyandik, bir tikka turdik. Oyoqlarim ishib ketdi, ming azob ko'rdik. Xato qildik, Xato qildimmi? Ekarusda o'zi ham 100 kishi ketdik. 15-kuni Novosibirskga yetdik.